Oyoq qo'li ishlamaydigan odam bor ekan. Bir kuni nima bo'libdi, endi yotaversa ham odam siqilib ketadi-ku, endi oyoq qo'li ishlamaydi, harakat qilolmaydi, faqat gapira olar ekan xolos. Aytibdiki, bu dunyoda mandan ham baxtsiz, mandan ham nochor odam bormikin debdi. Bo'lmasa kerak, eng nochor odam man bo'lsam kerak debdi. Shunda bir kishi aytibdiki, sandan ham holati og'irroq odamni ko'rsataymi debdi. Mandan ham holati og'irroq odam bormi debdi. Bor debdi. Keyin bir joyga olib boribdida, ko'rsatibdi. O'ziga o'xshagan bir odam yotar ekan, oyoq qo'li ishlamaydi, ham gapira olmaydi, ham ko'rmas ekan. U aytibdiki, Allohga shukur, hech yo'q, man ko'raman, gapiraman-ku debdi. Keyin uni olib borib joyiga qo'yibdi. Kunlardan bir kuni o'sha oyoq qo'li ishlamaydigan, ko'rmaydigan, gapirmaydigan odamni oldiga uydagilar kirsa, yig'lagan ekan, yig'lab yotgan ekan. Nima bu yig'lay deb qarasa, qo'llari kesilgan qon ekan. Bu qana bo'ldi deb, endi bu qana bo'ldi deb tekshirishibdi. Tekshirishsa, sichqon qo'lini yegan ekan, yeb tashlabdi, kemirib. Allohga shukr qilish kerak, qo'llarimiz ishlaydi, gapiramiz, ko'ramiz, yuramiz. Alloh benuqson qilib yaratganiga hamd sanolar bo'lsin.